Shomurodov penaltı ishlagan va assist qilgan uchrashuvda Spetsiya mag'lub bo'ldi va A seriyani tark etdi. A seriyada qolish o'yinida Spetsiya hamda Verona o'zaro kuch sinashdi. Unda ham yurtimiz Eldor Shomurodov to'p tepayotgan Spetsiyaliklar raqibiga 1-3 hisobida imkoniyatni boy berib qo'ydi. Legionerimiz jamoadoshi Ampaduning goliga assist vazifasini bajardi. Shuningdek 68-daqiqada penalti ishladi va raqib futbolchisini qizil kartochka olishga majbur qildi. Biroq Nizola Eldor ishlagan penaltini golga aylantira olmadi. Shu tariqa Spetsiya A seriyani tark etdi. Legionerimiz esa biror o'zgarish yuz bermasa ko'p ehtimol Romaga qaytadi. Aksiyani jinnisi seriozni aksiya ketyapti. Atiga 570 ming so'm evaziga ushbu PNE 905 lyuks kopya magnitofonimiz va ushbu Full HD video registratorimizni uyingiz eshigigacha tekinni yetkazib beramiz. Demak, video registratorimizda tungi syomka bor, orqani ko'rsatadi, ortdi va oldini syomka qiladi. O'rnatish juda ham oson. Komplektida mana hamma narsalari o'zi bilan birga bo'ladi. Mana kameralargacha. Magnitofonimizda Bluetooth, AUX barcha funksiyalari bor. iPhone va Android telefonlariga ulanib ishlaydi. Ko'rinishi mana bir lyuks kopya pulti bo'ladi va mana ulanish uchun kerakli bo'lgan hamma narsalar bor. Ushbu ikkita mahsulotni atigi 570 ming so'm evaziga uyingiz eshigigacha yetkazib beramiz. Pastdagi magazin tugmachasini bosib buyurtma qoldiring.